Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Do'stlar, Yangi O'zbekistonda 4-этажында 3 комнатный квартира sotiladi. Bu yerda, do'stlar, bolalar o'ynaydigan maydoncha, парковка, maktab, bog'cha shu yerda joy bir adım. Yana kvartira keladigan bo'lsak, коробка emas, tayyor kirib yashasangizlar ham bo'ladi. Ichini обзор etib o'tadigan bo'lsak, ko'rganlaringiz, yine podyezdlar ham keng, мрамор dan, eshiklar ham damrini. Kiravergan yerda раковина, issiq suv, sovuq suv kelib turibdi. Yana pastda yana laminat eshiklar, yana ko'rib turibsa, do'stlar, yana og'alarida коробка edi. Az muncha pul yetmadi remontuna. O'zlaringiz bilasizlar, remontini ancha so'm ketishini. Yine palaslar ham qo'shib beriladi. Yine ustar, televizor, yine отопление lar yaxshisidan qo'yilgan. Yine maktab ko'rinib turibdi, yaqin bog'cha shu yerda yine. To'g'ri kirib yashaydigan. Yine banisi, keyin tualeti. Tualetini ko'rib turibsa, restoran qoladi. Bu yerda ko'rganlaringiz hammasi qoladi. Кухня ga kelsak, холодильник ham qoladi, shu katta ajoyib холодильник. Yuqoridan ko'rib tursa. Yine gaz o'tgan. Yetishga hammasi qoladi. Gaz, plita. Keyin balkon, yine ko'rib turganingizdek yine chiroyli manzara. Yangi O'zbekiston yine. Evida yine bolalar o'ynaydigan stadion ham bor yine. Парковка si ham shu yerda. Do'stlar, yana remontini tayyor, yana oboya. Xohlasangiz oboy, xohlasangiz rang berib, chiroylatib, dedingizni aytib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yana spalniy xona. Ko'rib turibsiz. Remont почти tayyor. Yana bu xonasi kengroq. Pulni telefon urib kelishasizlar, yana pastda nomerlar yozilgan. Bemalol aloqa chiqib kelishsangiz ham bo'ladi. Kelishtirib qaytib beraman deydilar. Ajoyib etib. Gaz, suv, svetda muammo yo'q. Dokumentlari taq. 69 kvadrat, do'stlar. Xohlasangiz pulni 2 bo'lib to'lasangizlar ham bo'ladi dedi. Tayyor kirib yashaydigan kvartira.